Xo'p, endi sotuv varonkasiga keladigan bo'lsak, hammaning varonkasi har xil bo'lishi mumkin, sotuv varonkasida. Misol uchun reklama berganda ko'pchilik mamlaka sotuv varonkasi bo'lmasa, norozi bo'ladi. Ya'ni reklamaga shuncha pul tikdim, lekin natija bo'lmadi deydi. Bunda qanaqa bo'lishi mumkin sotuv varonkasi? Misol uchun ko'rdi, tasavvur qiling, ko'rdi 10 mingta. 10 mingta odam reklamangizni ko'rdi. Shundan bir 5 mingtasi murojaat qilishi mumkin sizlarga. Xo'p, mana. Xo'p, mana qaranglar. 10 mingta odam reklamani ko'rdi. Shundan 5 mingtasi sizga murojaat qildi, ya'ni telefon qildi yoki boshqa qildi. Xullas, sizni kursingizga qiziqdi shundan. Xo'p, shulardan qarang. Qiziqqandan keyin telefonda gaplashganingizdan keyin ularni bir kamida, misol uchun olaylik mana. 500 ta deylik. 500 tasi siz bilan uchrashishga kelishdi. Ya'ni rozi bo'ldi uchrashuvga. 5000 tadan 500 tasi uchrashuvga rozi bo'ldi. Shundan siz 100 ta dona sotuv qildingiz. Ko'rdingizmi mana, kamayib boryapti, lekin 100 ta dona sotuv qildingiz. Xo'p, buni 100 ta dona sotuv qilgan bo'lsangiz ham, buni 100% bu reklama qilgan xarajatingiz qoplaydi bu. 100 ta sotuvingiz. Tasavvur qiling, reklamaga 1000 dollar tikdingiz, 100 ta sotdingiz 1000 dollarni. Bemalol qoplab yuboradi bu xarajatingiz.